mehmon telefon orqali joylashtirish vositasiga kechki soat 20:00 da kelishini bildirgan. U band qilgan xonadan boshqa mehmon soat 19:00 da chiqib ketgan. Xonani tartibga keltirish kerakligi haqida housekeeping xodimi ogohlantirilgan. Biroq reception xodimi, ya'ni Islomjon, xonaning tayyorligi yoki aksinchaligi haqida ma'lumot olishga imkon topa olmayapti. Aniqroq aytganda, housekeeping bo'limi xodimlari bilan bog'lanishning imkoni yo'q. Aksiga olib, bellboy ham receptiondagi ikkinchi hamkasbi ham o'z joyida emas. Qolaversa, boshqa tayyor bo'sh xona yo'q. Mehmon esa eshikdan kirib keldi. Aftidan sog'lig'i bilan muammo borga o'xshayapti. Ancha rangpar ko'rinyapti. Assalomu alaykum. Crocs Plaza mehmonxonamizga xush kelibsiz. Vaalaykum assalom. Qanaqasiz? Qanaqa xizmatlik? Xona aytgan edim. Eslaringdami? Kim oldim? Ko'rsatdim. Familiyangiz bosh ma'lumoti bor-ku, damin ham chiqib. Tomim ketib qolyapti. Damin nimaligini bilasizmi? Bilaman, bilaman. Bosh ma'lumoti. Yomon ham bosh ma'lumoti. Qanaqa xona zakaz bergan edim esingizda? Esimda standart. Shunaqa. Kalitni bersangiz, kirib yotaman, iloji bo'lsa 2 soatdan keyin tepi bo'lsa ham uyg'otinglar. Zarur joyga borishim kerak. Mehmon bunday tarzda uyg'otilmaydi albatta. Aktyor esa majoziy ma'noda gapiryapti. Kechirasiz, housekeeping bo'limimizda hozir xona haqida ma'lumotga ega bo'lamiz. Xona haqida informatsiya 20 daqiqada beramiz. Siz ungacha 20 daqiqada suv yoki ko'k choy berish. 20 daqiqa kutay-a, mehmonda odam. Xo'p, unda agar davlingiz oshayotgan bo'lsa, meditsina xodimlarimizga murojaat qilamiz. Siz sog'lig'ingiz haqida tekshirib ko'rishadi va ungacha men sizga xonani tayyorlab beraman. Xonani bering, bo'ldi. Men meditsina kiraman, o'zim shaxsiy shifokorman. Birinchi o'rinda sog'liq turadi. Siz sog'lig'ingiz haqida qayg'urish bizning burchimiz. Sog'lig'im haqida o'zim qayg'uraman. Sizning burchingiz menga xona qilib berish. Sog'lig'im haqida qayg'urish mening shifokorim deysiz. Xona tayyor. Xona tayyormi yoki tayyor emasmi? Shuni aytingda ukajon, yak gapni aylantirib nima qilasiz? Bol, kalta bering, kirib ketaman. Xonamizda hozir tayyor bo'ladi. 20 daqiqada sizga aytdim. Ungacha meditsina xodimlarimizga borib, uchrashib, siz davlingiz haqida va kerakli dorilarni berishadi. Xona tayyor deyapsiz. 20 daqiqada tayyor emas deyapsiz. Qanday g'alati emasmi? Uzr. Uzr, sizga hozir 20 daqiqada tayyorlab beramiz. Va chiqib turamiz. Sizni hozir meditsina xodimlariga olib boraman va 20 daqiqada mehmon xonaga joylashtiramiz. 20 daqiqada mehmonxonaga joylashtiramiz. Ungacha sizni sog'lig'ingiz haqida qayg'urish bizning burchimiz. Meditsina xodimlariga borib, davlingizni o'lchatib, sizga kerakli dorilarni beramiz. Yoki bizda massaj turlari ham bor. Sizni boshingizni massaj qilib, kerakli xizmatlarni ko'rsatamiz. Bu bepul. Bepul? Ha, odatda mehmonxonalarda massaj xizmatlari pullik bo'ladi. Ko'k choy qilib beraman, xolos. Davlingizni tushiradi. Qo'y bering, ko'k choy haqiqatdan. Xolisiz, o'tirib cholamiz. Men hozir meditsina xodimlariga qo'ng'iroq qilaman. Choy sovigan ekan. Sovigan, yaxshi ketadi. Ha, joyida ajoyib javob bo'ldi-da o'zi ham. Foydasi bor, bosh og'rib qoldiradi. Mehmonimizdan nimazalari yo'q ekan? Meditsina xodimlari yo'q, ketgan. Kechqurun bo'lyapti, ish vaqti tugagan. Ana bo'lmasa. Sharofiddin, bunday qiynamaydi-da ishtirokchini. Insof qiling, uka, insof. Xodimlar bilan ularni bo'lmayapti. Housekeeping etilgan xonani tozalab qo'ygan deb soat 7 da. 7 da etilgan. Lekin sen bilmayapsan, xona tozalanganmi, tozalanmaganmi? Shuning unga etilgan housekeeping olgan topshiriqlar sizga. Safardan kelaman, boshim og'riyapti. O'zingiz o'rningizga, siz o'zingizni meni o'rniga qo'yib ko'ringiz. Firdavs, nimalar deyapsiz o'zi? A kimni o'zini o'rniga qo'yib ko'rsin? Keltirilgan kelyapsiz. Keltirilgan muammolardan uzr so'raymiz. Siz unda men xonani tekshirib chiqaman, agar tartibga keltirgan bo'lsa, sizni bemalol joylaymiz. Agar yuklaringiz bo'lsa, bir yuklarim bor. Bebo'y olib chiqib qo'yadi tepaga. Bebo'y xizmat bormi sizlarda? Qan bor, bor. Bebo'y yo'q. Qan bebo'y. O'zi olib chiqib yuboradi. Xonani ko'rsataman sizga. Hop, pasportingiz. Pasport yoki pravat. Usiz qo'ysa bo'ladimi yo'qmi? Yo'q, bo'lmaydi. Bo'lmaydi, sizlar elektron versiya bo'lsa aytsiz. Yo'q, bo'lmaydi. Elektron versiya bo'lsa. Bizga pasport yoki haydovchi guvohnomasi kerak. Bemalol o'tirib, dam olib turishingiz mumkin. Men bu sizni registratsiya qilib olgan kelgancha yordam qiling menga. Men yuklarim ham bor-da. Katta-katta kameralar bor. Aktyorimiz
İslomjonga topshiriqning yechimi nima deb ekanligiga shama qilib qo'ydi. Lekin u buni sezgani ham yo'q. Ha, barakalla. God, forget the camera lot of work. Ular deb o'ylab chiqishdi. Odam bor. Bo'lma, o'zim olib chiqib so'raman yoki security bilan birga qarash so'ramiz. Necha kunga? Necha kunga registratsiya qilamiz? 2 kunga qilib turing, ko'proq qolishim ham mumkin lekin. Standart xonalarimizda ichida nonushtasi bor. Ertalab nonushta. 7'den 10 geçe. Yine yapacağımız olsun. Hop, siz registratı sık koydum. Pasportiyiz. Bu xonamız var. Siz bilmeyiz. Mehmon xonamızda restoran, qo'shimcha. Kalit hozir kirsam bo'ladi mehmon xonaga. Men o'zim olib kiraman. Siz kirsam bo'ladi. Buni 20 minut kutib turdingiz bo'lmasa berar ekansiz xonam. Haqli savol berdi. Hop, birga chiqamiz hozir. Birga chiqamiz, o'zimiz ko'ramiz. Bo'la, ketdik, yuring. Ana endi Sharofiddin Islomjonni savolga tutsangiz ham bo'laveradi. Marhamat. Islom, bundan keyingi harakatlaringiz qanaqa bo'ladi? Mana mehmon keldi, xonaga qarab yurdingiz. Bundan keyin yuklarni tashishga yordamlashib ko'raman yoki security xodimlari bilan birga xonaga chiqamiz. Xonani ko'zdan kechirib agar housekeeping 7'de tozalanishi kerak bo'lgan tozalab ketgan bo'lsa, mehmonni bemuammo joylashtiramiz. Agar tozalanmagan bo'lsa, kelmagan bo'lsa, 20 daqiqa mehmonimiz. Hozir siz mehmonni tozalanmagan xonaga boshlab kiryapsiz. Yo'q, agar tozalanmagan bo'lsa. Agar tozalanmagan bo'lsa, boshqa xonaga olib kiramiz. 2 ta xona bor edi. Ikkalovi ham shunaqa holatda-da. Men birinchi o'zim tekshirib chiqardim. A, mehmon olib ketdingiz-ku xonaga. Mehmon. İkinci mesele, pasportdan kopya aldınız ha? Hop, yaxshi. Mehmon necha kun qolaman dedi? 2 kun qolaman dedi. Keyin yana nima dedi? 2 kundan keyin yana qolishim mumkin. Mumkin dedi, to'g'rimi? Logbookga yozdingizmi buni? Yozdim, men u shoshinish bo'lganiga keyin o'zim. Ha, keyin o'zim qo'yaman dedingiz ha? Chunki mehmonni kuttirish yaxshi. Hello, boş duras. Hello. Orada boş duruyor. Yok, siz boş durun. Hay, şimdi boşluğun geliyor ki. Kulağımız sizde. Evet. Siz boşluğa var mı? Birinci iştirakçımız. Şart, hakikaten ağır şart. Ha, o son şart bulmaydı şimdi. Bu halat hakikaten mehmanhanlar düzgün kup kuzatılıp ücret duradı. Şu mehmanhanı hadımdan talep kılınadigenlerse bunu tez de şu hanalar boyunca ma'lumotlarda olish bo'ladi. Ya'ni mehmon chiqib ketgandan keyin agar imkoni bo'lsa darhol yig'ishtirishda taraddudda bo'lishimiz kerak, chunki keyingi keladigan mehmonni rezervatsiyasi bo'lgani uchun yoki deylik o'sha momentda mehmonimiz kelib qolsa, hozirgi holatga o'xshab, ularni o'sha mana hozir bosh og'rig'i bilan keldilar. Birinchi navbatda med personalni chaqirib, o'zlarini bir qaratish taklifini berdilar bu yaxshi holatlardan. Kechki soat 8 da-ya? Med personal ketib bo'lgan-ku axir. Ikkinchisi mana suv taklif qildilar. Ya'ni shu suv taklif qilgan holatlarida mehmonni o'tirgizib, shu 2 minutda o'zlari shu tepaga chiqib kelish imkoniyatini topganlarida juda ham a'lo ish bo'lardi. Mehmonxonani hatto ko'zdan kechirib olgan bo'lardilar. Chunki bularga hozir housekeeping ham boshqa xodimlar ham aloqaga chiqmagan holati case bo'lib topshirilibdi. Hujjat so'rashda dadil turdilar. Ayrimlar hujjat so'rashda ham o'zlarini yo'qotib qo'yishlari mumkin. Bosh og'rig'i bilan boshqa muammo bilan kelib qolgan mehmonlar oldida. Ha, buni avvalgi mavsumlarda ko'rganmiz. Hujjatsiz ham xona sotib yuborishgandi. Ha, shunday holatlar bo'lgan. Guvoh bo'lganmiz. Ko'zga ko'ringan minuslari, mehmon bilan juda ham ko'p suhbat qildilar. Mehmonni iloji boricha o'zlaridan yiroq o'tirg'izib turib, tezda harakatga tushib turib, xonani tekshirish ilinjida bo'lishlari kerak edi. Ikkinchi minuslari bu hech qanaqangi ma'lumotsiz mehmon bilan birga xonaga chiqib ketib qolishdi. Bu ham noto'g'ri. Bularga men 8 ball berdim. Xo'p, 3-chi mavsum, 1-chi tur ishtirokchilariga hammalariga omad tilaymiz. Sizlarni ham yangi mavsum bilan tabriklayman.
hurmatli hay'at a'zolarimiz. Demak, Islombekni baholashni boshlaymiz. 20 daqiqada xonangiz tayyor bo'ladi degan bitta xato taxminga bu qo'yildi. Ishlatilgan xonani 20 minutda tayyorlash bu standart bo'lganmi? Har safar mavsum boshida ishtirokchilar shunday va'dalarni berishga o'rganib ketishgan. Ikkinchi masala sal o'zlarini yo'qotib qo'ydilar, chunki mehmonni holatiga holatini ko'rin turibdi, bir muammoli holatda kelib kelyaptilar. Mehmonga xonangiz tayyor, hozir xonangiz 20 minutda tayyor bo'ladi degan bir xatoga yo'l qo'ydilar. Bu yigitimizga 7 ball qo'yamiz. Hakamlarning fikriga qo'shilamiz. Qo'shimcha ravishda aytishim kerakki, mehmonlar bilan munosabat qilayotganda, agar mehmon sizdan biror bir narsani so'ragan yoki kutib turgan bo'lsa, hozir bajaraman, hozir men boraman, hal qilaman degan narsalarni mehmon kutib turgan yo'nalishda aytishingiz kerak. Hozir Islombek mehmonni boshi og'rib turgan bo'lsa, mehmon xohlamasa ham, mehmonga men sizni hozir olib boraman, keyin sizni tekshirtiraman, keyin boshingiz davleniyingizni o'lchatiraman degan bir shartlarni qo'yayotganiga o'xshayapti. Bu albatta mehmonga, boshi og'rib turgan mehmonga yoqmaydi. Endi qo'shimcha bosh og'rig'i deysiz-da, Said Komil aka. Asosiy qilinishi kerak bo'lgan ish, xohlasangiz men sizga doktorga ko'rsatishim mumkin, xohlamayman desa o'tiring bo'lmasa lobbida deb turib, keyin elora ketgan qadamlarni qo'yish kerak bo'ladi. Umuman olganda yomon emas. Islombekka 8 ball qo'ydim.